o'n uchinchi masala ikki yuz to'qson gramm temir uch sulfat o'n molekula suvda nechta vodorot atomi bor demak formulani yozib olyapman ko'paygan o'n molekula suv mana shu formulani ichida ya'ni suv nechta bor suvni ichida nechta vodrot atomi bor o'nni ikkiga ko'paytiramiz yigirmata temir 3 sulfatda vodorot atomi yo'q shuning uchun buni molekulyar massasini hisoblaymiz mana bu yerda 20 yigirmata odrota atom bor deb yozib qo'yyapmiz molekulyar massasi 580 yuz 580 gramm besh 20 ko'paytirilgan Avogadro sonicha atom bor odrota atom. bizda 290 yuz to'qson so'rayapti demak x teng bizda yarmi kelib chiqadi ya'ni 10 ko'paytirilgan Avogadro. bu birinchi ishidan ikkinchi ish o'nni ko'paytirib qo'yamiz olti butun yuzda ikki ko'paygan uni ustida yigirma uchga teng oltmish butun ikki ko'paygan oni ustida yigirma uch javobimiz da varianti ekan o'n to'rtinchi masala Neçte, neçte mis ikki oksidini nechta molekulasi 20 g bo'ladi demak mis 2 oksidi mis o holatda yoziladi 2 ham ekvivalentlida bizda sakson grammida olti butun yuzda ikki ko'panisda yigirma molekula bor bizda necha grammida yigirma yani nechta molekulasi 20 g bo'ladi deyapti 20 grammi nechta molekula bor hisoblaydigan bo'lsam bir butun besh yuz beshta chiqadi ko'paygan un ustida yigirma uchta demak to'g'ri javobimiz a varianti ekan o'n beshinchi masala ikki butun sakkiz litr mashada bo'lgan azotni atomlar sonini aniqlang azot n ikki holatda yoziladi yigirma ikki butun o'ndan to'rt litrida ikkita azot atomi ya'ni o'n ikki butun nol to'rt ko'paygan uni ustida yigirma uchta atom bor ikki butun sakkiz litrida qancha hisoblaydigan bo'lsak bir butun besh yuz besh kelib chiqadiko'ygan uni usida yigirma uchta to'g'ri javobimiz B variant. 16. oltinchi masala to'qqiz butun nol uch ko'p agona yigirma uchta vodrod molekulasi nashada qancha hajmni egallaydi demak vodrod molekulasini yozib olamiz -e. hash ikki bizda yigirma ikki butun o'ndan to'rt litri hajmni egallaganda olti butun yuzda ikki molekulasi bo'lar edi bizda to'qqiz butun nol uch ko'paygan uni ustida yigirma uchta molekula bo'lganda qancha hajmni egallaydi deyapti hisoblasak o'ttiz uch butun olti litr chiqadi demak to'g'ri javobimiz z varianti